Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh muhtaram azizlar. Bugungi mavzuimiz dinimizdagi qasam yamin haqida. Alloh taolo Qur'oni Karimda Oli Imron surasida marhamat qiladiki, A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Allohga bergan ahd paymon va qasamlarini ozgina qiymatga sotib yuboradigan kimsalar uchun oxiratda hech qanday nasiba yo'qdir. Qiyomat kunida Alloh ularga gapirmaydi. Ularga rahmat nazari bilan boqmaydi. Ularni gunoh ishlaridan poklamaydi. Ular uchun alamli azob bordir deb Alloh taolo marhamat qiladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ham o'zlarini hadis shariflarda marhamat qiladilarki, kimingki yolg'on qasam ichib, musulmon kishining haqqini o'ziniki qilib olsa, batahqiq Alloh unga do'zaxni vojib qilib, jannatni harom qiladi deb payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam rahmat qiladilar. Demak, azizlar, mana oyati karimada ham payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni hadis shariflarda ham bizlarni yolg'on qasam ichishlikdan, yolg'on qasam ichib, insonlarni molini o'zlashtirib olishligimizdan dinimiz bizlarni qaytardi. Hadis sharifda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bizlarni tog'utlarni, ota-bobolarimizni nomlari bilan qasam ichishlikdan qaytargan. Yana bir hadis sharifda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Alloh taolo sizlarni ota-onangizni nomi bilan qasam ichishlikdan qaytardi. Agar qasam ichmoqchi bo'lsangiz, Allohning nomi bilan qasam iching, yonki jim turing deb marhamat qildilar. Demak, muhtaram azizlar, dinimizda Allohni mahluqotlari bilan, Allohni mavjudotlari bilan, Allohni ne'matlar bilan qasam ichishlikdan qaytarilgan. Agar zarurat bo'ladigan bo'lsa, faqatgina Allohni nomi bilan Allohga qasamki, yonki vallohi tallohi deb qasam ichmoqlikka dinimiz bizlarga ruxsat beradi. Qasamni ulamolarimiz 3 turga bo'lishdiki, haqlik qasami, aldov qasami, ahd qasami deb. Haqlik qasami bir voqealikni, bo'lib o'tgan bir voqeani tasdiq qilishlik uchun Allohga qasamki deb qasam ichishlik bu dinimizda joiz bo'lgan qasamlardan. Aldov qasami bir voqealikni, yonki biror insonni aldashlik uchun, molini o'zlashtirish uchun ichilingan qasam, demak bu aldov qasami. Bu xususda yuqoridagi oyati karima, hadis shariflarda bizlarga marhamat qilindi. Va yana ahd qasam bor ekanki, bu insonni kelajakda bir qiladigan yaxshilikni bir niyat qilib qasam ichishligi. Agar ishim rivojlanib ketsa, ishim yurishib ketsa, mana shunday bir xayriya ehsonlarni qilaman deb qasam ichishlik. Yonki inshaalloh, vallohi, Allohga qasamki, ertaga namozga kiraman, ertaga Ramazon ro'zasini tutaman va hokazo shunga o'xshagan yaxshiliklarni niyat qilib qasam ichishlikka dinimiz ruxsat berar ekan. Demak, muhtaram azizlar, dinimizda faqatgina zarurat yuzasidan Allohni nomi bilan qasam ichishlikka ruxsat beriladi. Allohni mahluqotlari ota-onamizni nomi bilan, ba'zida farzandlarimizni nomini o'rtaga qo'yib qasam ichamiz. Obro'yimiz bilan, nasl-nasabimiz bilan qasam ichamiz. Bu narsalardan dinimiz bizlarni qaytargan ekan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.